Hey yo, hamba assalamu alaikum dostlar. Sizlar bilan Leon Gaming bugungi videomiz, bugungi seriyamiz Fractal Space o'yinidan bo'ladi. Albatta, klub video boshlanishidan oldin barcha muammo problemalarni ichimizdan chiqaramiz va videoni tomosha qilib, mazza qilib dam olamiz. Xullas. yaxshi. Xo'sh, o'zlaridan so'rasak, nima gaplar olamda, nima yangiliklar, nimalar ketyapti, nimalar ketmayapti, yozinglar kommentariyaga. Xo'p, bizdan so'rasanglar yaxshi yuribmiz, shu yoqqa tashlab, bu yoqqa tashlab, i, salqot yapti. Xo'p, jump, jump. Xo'p, o'tdik yaxshi. O, biroz qat yapti lekin. Xo'p, aha. Okay, i. Bosarım. Xo'p, bir ilindi, ha, mana. Xo'p, okay. Xo'p, eshik ochildi endi. Ha, bu ishlab ketibdi. Xo'sh. Xo'p, lazer uchibdi. Va, o'tdik. I. Lazer. I. O. Va. Bu nima endi? Ha, lift, lift. Bo'ldi. Ot. Ana. U, qaranglar sayyoradaman. Yulduzlarni qaranglar, yulduzlarni. Vau, wow, lekin. Ha, bizda chiqdik ana. O. Hop. Hop, o'tdik. I, i. Bizga qoldi. Endi qanaqa o'tamiz? Bu yerda nima? Hop, o'tdik. Hop, yaxshi. Ha, lazer uçtu. O, yol açıldı. Yaxşı. O. Ha. Hoş, iyi. Lazer. Hop. Ha, boldu. Yol açıldı hani. Hop. Boldu. Hop, o'tdik. O, bu yerda lazer. I. Sal qoldi. O. Mana buni qaranglar, lekin vau. Vau, просто вау. Mana bu yerlarni qaranglar, lekin o. Kelibmisiz? I. Hop, mana o'tdik. Hop. Bu nima? Hop. I. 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 O'tmayapti-yu. Ha, bo'ldi, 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 tushunarli. O'tki de masala. Ha, u yoqcha. Ha, u yoqda. U yoqda hech nima yo'q. Ha, hop, sakra. Hop. Hop, yana. Hop. Hop, ana. Hop. I. Bu nima? Hop. Hop. Yaxshi. Ha, bu yoqqa chiqdi. Hop. Ha, man bu nima endi? Bu ham bir kerak bo'lsa kerak manimcha. Hop. I. I. Nima bo'ldi? 3 metr qoldi. Nima bu? Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, 6, 9, 8, 4. 6, 9, 8, 4. Hop, hop. Hop, ana. Ha, bu nima? Nima bu? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hop.
Hop. Xo'sh. Nima? Tepaga chiqishimiz kerakmi? Salom. Hop. Ha, mana. Hop. Ha, bu. Jon to'ldirar ekan. Hop, ana. Ha, endi pastga tushishimiz kerak ekan. Hop. Hop. Hop, yaxshi. Hop. İyi. Tushib ketdim. Hop. Endi nima? Ha, bu yerda ham bor. Hop. Ha, bu lazerni olib tashladi. O, eshik. Eshik yopib bo'ldi. Ha, eshikni yopib qo'ydik. Demak, ikkinchi marotaba yana tiqishimiz kerak bu yoqqa o'tib, menimcha. Hop. Endichi. Ha, ha, aytdim. Aytganimda ikkinchi marotaba tiqish kerak ekan. Hop. Bu yoqda nima? Bu yoqda nima? Yaverk. Hop, yaxshi. İ? Nəsə qaldı? Hop. Ha, bu nə məkan? Hop. Ha, ana. O, mana. İş bu yoqda ekan. Ha, bu nima endi bu? Mayli, mayli. Hop. Hop. Ha, kub. Bu. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. Boya bitta joyga qo'yish kerak edi, sizlarda bo'lsa kubni. Shiga qo'yaman. Hop. Yaxshi o'tdik. Ha, mana. Hop, endichi. Ha, eshik ochildi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Chiqayapti tepaga. Bola qarang. Bola. Bol. Bol. Bola qol. Bol. Hop. Hop. Walkabout. Chapter. Ha, ikkinchi ha. Demak, birinchi bosqichni o'tib keldik, ikkinchi bosqichga keldik. И? О? И? Bu yoqqa nimaga? Ha, o'zini yo'li bor ekan. И? Ha, bu yoqqa. Hop. Ha, endi bu yoqqa. Ehtiyot bo'lish kerak. И? Hop. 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 Ha. Hop. Hop. Hop.
Ha, tepeye açıldı tepeye. Hop. İyi. Bugün bakalım. Hoş. Hop çıktık. Yok şu tuzak. Sağ kol şu sağ kol diye. Hop ha bir kayın açıldı. Hop. Hop iyi. Ana. Xo'p, azizlarimcha bunga video albatta shu yergacha yetadi. Albatta videoni shu yergacha tomosha qilganlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan yangi gaming bo'ldik. Yangi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.